بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدردان برادرلر أكوك أفسنجرلر نوبتتك Al-Fiqhul Akbar nomli kitobimizdan bo'layotgan darsimizni 16-chi qismiga keldik. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni ham manfaatli bo'lishligini nasib qilsin. Bugun inshaalloh Rabbil alamin Alloh subhanahu va taoloning al-basar va sam' sifatlari to'g'risida gaplashamiz. Ungacha bundan oldin ba'zi fikr mulohazalarga oydinlik kiritib ketish rejamiz bor. Bittasi, biz suhbatning boshida tavhidga aloqador bo'lgan mavzularda tavhidning taqsimoti to'g'risida gapirgan edik. Tavhidning taqsimotlari, ya'ni uluhiyat tavhidi bilan rububiyat tavhidi to'g'risidagi mulohazalarni gapirganimizda o'zi o'sha joyda ishoralarni qilib ketganmiz, ya'ni ba'zi gaplarni ishorasini aytib ketganmiz, lekin ba'zi atrof javonibda, xosatan Qozog'istondagi musulmon birodarlarimizni oralarida bo'lgan ba'zi mavzularda o'sha salafiylik tushunchasi, ahli sunna val jamoaning ichida turib Imom Maturidiy va Ash'ariy mazhablariga ta'na toshini otadigan salafiy tushunchalar, madhali tushunchalarni tarqatayotgan odamlar orasida mashhur bo'lgan ixtiloflardan xabarimiz bor edi. O'sha ixtiloflarni bilganimiz uchun bunga biroz urg'u berib ketishimiz kerak edi. Bir ma'noda xursand bo'ladigan taraf bor. Bu darslarimizni hozir Tojikistondan, Qirg'izistondan, Qozog'istondan eshitayotganlar bizlarga ko'p mulohazali fikrlar, tashakkurlar aytishyapti. İnşallah bu uşa cihatlarını ham etibarga alışımız kere. Qozog'istonda salafiylik tushunchasi bir bosh ko'targan edi. Juda katta tashvish keltirgan edi. Musulmonlar orasida ixtilofga sabab bo'lishgan edi. Musulmonlar orasida ixtilofga sabab bo'lgan jamoa ko'pincha biz ittihodning asoschilarimiz deydi. Biz birdamlik asoschilarimiz deydi. Va birdamlik qanday siz bilan birdamlik bo'ladi? Qachon qarasa musulmonlar orasida ixtilofni sizlar ko'taryapsizlar-ku. Butun ummat ming yillar mobaynida bir bo'lib kuch-quvvatga alohida e'tibor berib kelayotganda 100 yil bo'lar bo'lmasdan sizlar chiqib, tamomiy ixtiloflarni sizlar ko'taryapsizlar-ku desangiz tan olishmaydi. Ularning ittihod tushunchasi ularga ergashishlikda sobit. Ularning gaplarini inkor qilsangiz, go'yo siz ixtilof qilayotgandek vaziyatni shu narsaga burishga harakat qilishadi. To'g'ri, tavhidning uluhiyat va rububiyat taqsimoti salafda bo'lmagan. Salafdan hech kim tavhid masalasida uluhiyat va rububiyat taqsimotlarini gapirmagan. Sababi, u kunlarda bunday tushunchalarni taqsim qilishlik ehtiyoji bo'lmagan. Keyinchalik tavhidning rububiyat va uluhiyat sifatlariga taqsim qilish ilk tarixda Ibn Taymiya rahimahullohdan boshlangan. U kishi tavhidni, rububiyatini, uluhiyatini zikr qilganlar. Undan keyin tavhidning taqsimoti uchga bo'linadi. Ana undan keyin yaqin zamonimiz ham asrlarimiz tomonidan uni to'rga bo'linishligi, har bir tavhiddagi ya'ni mutaallaqotlar, tavhidga aloqador bo'lgan narsalarga ko'ra tavhidning taqsimini ko'paytirib o'rganlar bor. Bu to'g'ri ma'noda ahli sunna val jamoaning maslagi bo'lmagan. Shunga urg'u berib ketish kerak. Ya'ni avvalam aytganman, uni qaysi ma'noda Ali al-Qori tavhidning uluhiyat va rububiyatga taqsim qilinishligini Qur'oni Karimda o'sha Alloh subhanahu va taolo mushriklardan yer va osmonlarni kim yaratgan deb so'rasang, la yaqulunalloh, Alloh taolo yaratgan, albatta albatta Alloh yaratgan deyishadi degan oyatni misol keltirib, ya'ni rububiyat
Alloh tarbiya qiluvchi, yaratuvchi zot ekanligini tan olish insonni musulmon bo'lishligiga kifoya qilmaydi degan mavzuda Ali al-Qori misolni keltirgandilar. Allohni bor deyishlik Alloh insonni musulmon qilib qo'ymaydi. Chunki nasroniy ham Allohni bor deydi, yahudiy ham Allohni bor deydi. Butparast ham butga sig'inar ekan Allohni tan oladi. But Allohni bizga yaqinlashtiruvchi, Allohga yaqinlashtiruvchi o'rtadagi vositachi deydi. O'sha bilan kofir bo'ladi, mushrik bo'ladi. Mana buni misol keltirib, uluhiyatni tan olgan, la ilaha illalloh kalimasi Allohdan o'zga ibodat qilishga yaroqli zot yo'q degan ma'nosi bor. La mavjuda illalloh mas. Tavhid kalimasi la ilaha illalloh. Shuning uchun uluhiyat tavhidi eng asos tavhid hisoblanadi degan ma'noni gapirganlar. Bu taqsim qayta aytamiz, tarixda bo'lmagan. Salafning gapida bo'lmagan. Salaflarda tavhid masalasida buyurilganidek joriy bo'lishlik qoidasi bor. Qanday kelgan bo'lsa shunday taqdim qilamiz. Shaxsiy fikr bilan taqsimotlarga o'tmaymiz deyishgan. Shuning uchun bu gapni aytib ketaylik. Endi Ali al-Qoriyga tanqid nazari bilan qaraganlar bor shu masalalarda. Biz aytamizki, Ali al-Qoriyni Alloh rahmat qilsin. Hatto Ibn Taymiyaga ham tanqid bilan qaraydiganlarga aytamizki, Ibn Taymiyani ham Alloh rahmat qilsin. Har qanday ulamoning bir qoqilishi, bir xato gapi bo'lish ehtimoli bor. U ehtimol xatolar ularning qilgan yaxshiliklarini oldida ularga rahmat aytishlik uchun kifoya qiladi. Xatolarning orqasidan biz ergashib ularni ta'na qilishga haqqimiz yo'q. Ali al-Qoriyning bu gaplarini oqlashlikka uringanlar aytadiki, tavhid ikkiga taqsim bo'lishligi Allohga nisbatan emas. Tavhidni taqsim qiladiganlar uning taalluqi bo'lgan muallaq, ya'ni unga tegishli bo'lgan hodisalarga ko'ra taqsim qilishgan. Bu salafning manhajimi? Yo'q. Salaf bu manhajni gapirmagan. Maturidiylar aslida bu gapni gapirmagan, Ash'ariylar bu gapni gapirmagan degan tanalar bor, lekin biz mana shu o'rinda buni aytib ketishimiz kerak. Bugungi kunda madhhaliy tushunchadagi salafiy fahmiyatdagi birodarlarimiz bu gapni gapirishib, mana Abror Muxtor Ali salafiylarning gapini gapiryapti degan nimadir montaj chiqarmoqchi bo'lsa, ovora bo'lishadi, chiqarishmasin, chiqarish olmaydi. Xullas, o'sha salafiy qarashdagi odamlar bizning gaplarimizdan ba'zi narsalarni o'zlariga iqtibos keltirib, salafiylik fikrlarini qo'llab-quvvatlashlikda foydalanishlarini xohlamaymiz. Biz Maturidiy aqidasidagi musulmonlar jamoasidanmiz. Shuning uchun tavhid masalasida, aqida masalasida bu mavzularni alohida ta'kidlab ketamiz. Demak, Ali al-Qoriyni bu taqsim qilishliklarida ba'zi gaplar bor, ba'zi ulamolar buni tanqid qilishga uringan, lekin biz bunday tanqidlarga kirishmaymiz. Bugungi darsimiz Abu Hanifaning matnlarini keltiryaptilar. Was-sam'u wal-basaru. Sam' eshitishlik, basar ko'rishlik. Lug'atda shu. Alloh subhanahu va taoloning bu sifatlari zotiy sifatlardan hisoblanadi. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning sifatlarini zotiy va fe'liy dedik. Hozir zotiy sifatlarini sanab kelyapmiz. Ya'ni yuqorida hayot, qudrat, ilm, kalomni gaplashdik. Bular barchasi zotiy sifatlar. Shu zotiy sifatlardan yana ikkitasini birdan zikr qilyaptilar. Was-sam'u wal-basaru. Eshitish va ko'rish sifatlari. Ay annahuma min as-sifatiz zotiyati. Bu ikkita sifat zotiy sifatlardan. Zotiy sifatlarning ta'rifini aytgan edik. Alloh subhanahu va taologa o'sha sifatlarning ziddini loyiq ko'rib bo'lmasa zotiy sifat bo'ladi. Sam' eshitishlik Alloh taolo karmas. Eshitmaydigan zot emas, eshitadigan zot. Basar kalimasi ish, ya'ni ko'rish ma'nosida. Ko'rish Alloh subhanahu va taoloning sifatlaridan. Alloh taolo ko'r zot emas. Ko'radi. Fa innahu ta'ala sami'un bil aswati wal huruf wal kalimat bi sam'ihi al qadim alladhi huwa na'tun lahu fil azal. Allohning ko'rishligi banda tasavvur qilgan ko'rish a'zolari orqali bo'lmaydi. Allohning eshitishligi banda tasavvur qilgan eshitish a'zolari orqali bo'lmaydi.
Alloh taolo ovozlarni, harflarni, kalimalarni, ya'ni eshitishga taalluqli bo'lgan barcha ovozlarni o'zining qadim sifati bilan, o'zining zotida qoyim bo'lgan qadim sifati bilan eshitadi. Qandaydir u o'rtadagi vosita bilan eshitmaydi. U sifat azaliy sifatdir. Eshitishlik azaliy sifatdir. Allohning ko'rishligi va basirun bil ashkali wal alwani bi absarihi al qadim allazi huwa lahu sifatun fil azal. Alloh taoloning ko'rishligi shakllarni ko'radi. Ranglarni ko'radi, o'zining azaliy sifatiga tegishli bo'lgan sifat bilan ko'radi. Qadim bu. فلا يحدث له سمع بحدوث مسموع ولا بصر بحدوث مبصر فهو السميع البصير يسمع ويرى. الله سبحانه وتعالى eshitishlik sifati eshitiladigan narsalarga, ya'ni eshitiladigan narsalar bilan hosil bo'lmaydi. Alloh taoloning ko'rishligi ko'rinadigan narsalar bilan paydo bo'lmaydi. Nima demoqchiman? Masalan, ilm degan sifat bor edi. Avval o'tdik buni. Bir insonda ilm sifati avval bo'lmaydi. Kitob o'qiydi, o'rganadi va unda ilm hosil bo'ldi. Ilm yo'q edi, ilmga taalluqli kitoblarni o'qidi, ilm hosil bo'ldi bu odamda. Lekin Alloh subhanahu va taologa ilm sifatini ilmli narsalar, ya'ni ilmga taalluqli narsalar paydo bo'lgandan keyin unda paydo bo'ldi demaymiz. Nozik jihat shu. Eshitiladigan narsalar maxluq. Ovoz maxluq, harflar maxluq, tovushlar maxluq. Bular paydo bo'lgandan keyin Allohda eshitishlik sifati paydo bo'ldi demaymiz. Maturidilarning aqidasi shu. Ash'arilar buni uchga bo'lishadi. Alloh subhanahu va taoloning eshitish sifati uch narsaga taalluqli deydi. Uch narsaga. Birinchi, eshitiladigan narsalar paydo bo'lganda o'zining qadim eshitish sifati bilan eshitadi deydi. Eshitiladigan narsalar paydo bo'lmaganda o'zining qadim eshitish sifati o'zida qoyim bo'ladi. Endi qachonki eshitiladigan narsalar paydo bo'lganda uning eshitish sifati bizga zohir bo'ladi deydi. Lafziy ixtilof. Imom Maturidiy bilan Imom Ash'arilarning bahs maydonlarini yaxshilab taftish qilsangiz, lafzda ixtilof bor. Imom Maturidiy ham shu gapni gapiryaptilar. Abu Hanifa ham shu gapni gapiryaptilar. Ali al-Qori shu gapni sharh qilyaptilar. Alloh subhanahu va taolo eshitadigan narsalari eshitilgan narsadan paydo bo'lmaydi. Uning sifati o'zida sobit bo'lgan, qoyim bo'lgan sifat. Ko'radigan narsalar ham shu. Alloh taolo As-Sami' al-Basir. Sami' va Basir sifati Qur'oni Karimda juda ko'p yonma-yon keladi. Shuning uchun kitobda ham Sam' va Basar sifatini birga zikr qilyaptilar. Alloh subhanahu va taolo Nabiy sallallohu alayhi va sallamga shikoyat qilib kelgan ayolning gapini eshitganligi to'g'risida Mujodala surasida alohida aytgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qad sami'allohu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Alloh wallohu yasma'u tahawurakuma. Ya'ni bir ayol o'zining eri bilan bo'lgan munosabatlarida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga shikoyat qilib keladi. Ya'ni eri u ayolni seni beling onamning belidek deb qasam ichib qo'yadi. Zihor masalasi. Zihor degani o'zini ayolini onasiga o'xshatdi. Ya'ni onam deksan, menga haromsan degan, o'zbek tilida ham bunga o'xshagan gaplar bor. Erkaklar mana shunday gaplardan ehtiyot bo'lish kerak. O'z ayolini abadiy harom qilib qo'yishi mumkin bo'lgan kalimalar bor. Onam deksan desa, onasiga erkak kishi yaqinlik qila olmaydi. Bu zihor bu, qaytib yaqinlashmayman degan qasam bor tagida. Bu gap arablarda ham bor edi. Hali Qur'on oyatlari tugal nozil bo'lmay turibdi. Hukmiy masalalar o'rtada.
Şunda bir ayol keldi Nabi alayhi salatu vesselamın aldılarına gelip, ey Allah'ın Resulü, beni yaşlıyımda özüge aldı, yani erin ayı deyipti. Güzelliğimi bunge sarfladım, şundan 3-4-4'te bolam bor. Endi qariganimda hiç kimge kerak bo'lmay qolganimda sen beni onam kabisan deb menga zihor qildi. Endi nima bo'laman dedi. Deganda payg'ambar alayhi salom harom bo'lsan eringa dedilar. Bu ayol gapiraverdi Rasululloh harom bo'lsan deyverdilar. Keyin haligi ayol qo'lini osmonga ko'tarib, "Ey Alloh, seni o'zingga shikoyat qilaman. Meni dardimni sen tinglaysan, sen eshitasan" dedi. Oyshamamız rivayet qildi bu hadisni. Nabi sallallohu alayhi vasallam u ayol bilan eshitib, gaplashib turganlarini eshitib turardi, lekin ma'noni tushunmasdi. G'ong'ir-g'ong'ir gap-so'z bo'lib turardi. Shunda haligi ayol qo'lini osmonga ko'tarib shunaqa duo qildi. Shunda Nabi sallallohu alayhi vasallamga vahiy keladigan holat yuz berdi. Mana shu oyatlar nozil bo'ldi. Qad sami'allohu qawlallati tujadiluka fi zawjiha va tashtaki ilalloh. Batahqiq o'zining eridan shikoyat qilib kelgan ayolning shikoyatini Alloh taolo eshitdi. Alloh subhanahu va taolo eshitishlik sifatini Qur'onda sobit qildi. Demak biz uni sobit qilamiz. Allohning eshitish sifatlari quloq yoki quloqqa tegishli bo'lgan eshitadigan vositalardan ekanligini inkor qilamiz. O'ziga xos bo'lgan eshitish sifati bilan eshitadi deymiz. Mana bu aqida. Ahli sunnaning sog'lom mu'tadil aqidasi. Mushabbahalar eshitadigan a'zo bilan eshitadi deydi. Mu'tazilalar eshitish eshitadigan narsalar paydo bo'lganligi uchun Allohda paydo bo'lgan deydi. Unisi u tomonga haddidan oshib ketgan, bunisi bu tomonga haddidan oshib ketgan. Ahli sunna o'rtada turib gapiradi. Eshitadi. Eshitadigan a'zolarga muhtoj bo'lmasdan eshitadi. Bu kamolat. Alloh subhanahu va taoloning sifatlari komil. Qandaydir sifat unga qo'shilib, keyin mukammallashmaydi. Agar mukammallashadigan bo'lsa, Alloh bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taoloning komil, mukammal sifatlar egasi ekanligi aqidada sobit bo'lish kerak. Innahu samiyun basir. Alloh taolo eshituvchi va ko'ruvchi zotdir. Nabi sallallohu alayhi va sallam Ka'bai muazzamaga qibla o'laroq yuzlanishlikni orzu qilardilar. Orzu qilardilar va o'sha orzularini ichlarida berkitardilar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ko'rishga tegishli oyati kalimalarni sobit qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qad nara taqalluba wajhika fis samaa. Yuzingizni osmonga qaratishligingizni va tahqiq gohida shunaqa qilishingizni ko'ramiz. Ko'rish sifati Alloh subhanahu va taoloda sobit. Musa alayhi salom bilan Harun alayhi salomni Fir'avinga borishlikni buyurgan Alloh subhanahu va taolo ya'ni inni asma'u va ara dedi. Fir'avinga boringlar, ular xavotir qilganda boringlar, men ko'rib eshitib turibman dedi. Mana bu sifatlar Qur'onda sobit bo'ldi. Alloh taolo bu sifatlarni o'zi vahiy orqali sobit qildi. Biz uni ya'ni isbotlaymiz. Allohning eshitish, ko'rishlik sifati bor deymiz. Lekin ko'rishga taalluqli bo'lgan, eshitishga taalluqli bo'lgan narsalar bilan eshitmaydi Alloh taolo. O'zining qadimiy, azaliy bo'lgan, o'zining zotida qoyim bo'lgan sifati bilan eshitadi va ko'radi. Alloh subhanahu va taoloning eshitishligidan hech narsa maxfiy qolmaydi. Hadis shariflarda keladi. Eng g'oya cho'qqi darajada, ya'ni maxfiy bo'lgan ovozlarni ham eshitadi. Ko'rishligi ham eng maxfiy bo'lgan, g'oyib bo'lgan narsalarni ham ko'radi. Bal yaro dabiban namlati savdo fil laylati g'alma ala sahrati samma. Qorong'i tunda qop-qora toshning ustida
o'rmalab ketayotgan chumolining oyog'ini ko'radi, uning oyog'idan chiqayotgan ovozni eshitadi. Bu inson tasavvuridagi ko'rishi mumkin bo'lgan misollardan bittasi xolos. Aynan bundan uyog'ida ham ovoz bor-ku desa, uni ham eshitadi. Faqat insonning o'sha arab sahrolarida yurgan odamlarning zihniyatidagi misolini keltirilyapti. Uni ostini ham ko'radi Alloh taolo. Uning undan ham, ya'ni inson tasavvur qila olmaydigan ovozlarni ham eshitadi. Bugun ovozni o'lchamlarini, ya'ni detsibel nomi bilan o'lchashyapti. Eng mana bugungi fan isbotlagan eng oxirgi detsibeldagi ovozni ham Alloh taolo eshitadi. Lekin Allohning eshitish sifati, qaytaramiz, eshitishga taalluqli bo'lgan vositalarsiz eshitadi. O'zining zotida azaliy, abadiy qoyim bo'lgan sifat bilan eshitadi. Mana shu muhim. Shuni biz ahli sunna va jamoa o'laroq, Maturidiy aqidasining sobit qoidasi o'laroq yod olishimiz kerak, e'tiqod qilishimiz kerak. Mushabbahalar ovozni eshitadi yoki ovoz bilan gapiradi. Allohning sifatlari mavsufga aloqador bo'lgan narsalarga tegishli, ya'ni deydi yoki Mu'tazilalar o'sha sifatlarning mavsufga aloqador bo'lgan narsa bilan paydo bo'ladi, hodis bu sifatlar degani uchun ular ahli sunna val jamoaning karvonidan tushib qolishgan. Ular kalomni shuning uchun maxluq deyishgan. Ular Qur'onni shuning uchun maxluq deyishgan. Boshqa toifa, o'sha Ali al-Qori aytibdilar, mubtadi hambalilar deyaptilar. O'sha o'z davrida chiqqan ba'zi odamlarni aytibdilar. Mubtadi hambalilar Allohning kalomi ovoz bilan deyishdi. Hatto mushafning jildigacha maxluq emas deyishdi. Ular bu tomondan haddan oshib ketishdi. Demak, biz o'rtacha yo'ldagi to'g'ri aqidani ushlagan mazhabdamiz. Fas-sam'u sifatun tata'allaqu bil masmu'at. Sam' o'sha o'zbekchasini aytdik yuqorida. Eshitishlik, Allohning eshitish sifati masmu'atlarga taalluqli, eshitiladigan narsalarga taalluqli. Lekin eshitiladigan narsalar kabi hodis emas. Paydo bo'lgan emas. Wal basar sifatun tata'allaqu bil mubsirat. Basar ko'rishlik sifati. Biz inson o'laroq ko'z bilan ko'ramiz. Qaysidir boshqa bir jonzotlar boshqa a'zo bilan ko'radi. Uni ham ko'z deb atalar, boshqa narsa deyar. Ba'zilar paypaslash bilan ko'radi. Ya'ni ko'rishning lug'aviy ma'nolari sezish, idrok qilish ma'nosi. Bularning barchasi bandaga tegishli vaziyatda maxluq. Allohning ko'rish sifati maxluq emas. Fayudriku idrokan tamman la ala sabili at-takhili wat-tawahhumi. Alloh taolo bir narsani ko'rsa, uni tasavvur, xayol, ya'ni taxmin bilan ko'rmaydi. Masalan, siz hozir meni ko'rib turibsiz. Mendagi tashqi yuzni, tashqi holatni ko'rib turibsiz. Men bu masalan bir narsani oldimdagi narsani ko'rib turibman. Buni ichidagi narsani ko'ra olmayapman. Uning ichidagi tarkibini ko'ra olmayapman. Lekin Alloh taoloning ko'rishligi bunday emas. Idrokan tamman, tamomiy idrok bilan ko'radi. Idrok qilib ko'radi. Bizkida tavahhum bor. Taxmin bor, xayol bor. Bunday ojiz sifatlarga Allohning ko'rish yoki eshitish sifatini izofa qilib bo'lmaydi, qo'shib bo'lmaydi. Alloh taoloning ko'rishi mutlaq tom tugal ravishda. Eshitishligi ham xuddi shunday. Wa la yalzamu min qidamihima qidamil masmu'at val mubsirat. Alloh taoloning ko'rish sifatini, eshitish sifatini azaliy dedik, qidam dedik. Boshi yo'q. Allohga xos bo'lgan sifat dedik. Allohning ko'rish sifati azaliyligi ko'riladigan narsalarning ham azaliy ekanligini taqozo qilmaydi. Nima uchun buni keltiryaptilar? O'sha ba'zi mubtadiyalar
Allohning ko'rish sifatiga taalluqli bo'lganligi uchun men mubtadi' deb biroz qo'pol aytayapman. Bu masalada aynan shu fikrda mubtadiylik qilgan odamlar Allohning ko'rish sifati azaliymi? Ha, ko'riladigan narsalar ham unga taalluqli bo'lganligi uchun azali deydi. Bu gap uchun juda katta tanqidga uchragan Alloh rahmat qilsin Ibn Taymiyya rahimahulloh. Aynan shu gapni Ibn Taymiyya aytganlar. Ko'rish sifatiga taalluqli narsalar ham azali degan gapni. Ummat buni qabul qilmagan, ijtihodlari xato bo'lgan bo'lsa, o'zlari ijtihod sifatida inshaalloh yakka bitta ajr olishlari bordir. Lekin buni ahli sunna noto'g'ri deydi. Allohning ko'rishi azali, ko'rishga taalluqli bo'lgan ko'rinadigan mar'olar, ko'rinadigan manzaralar ham abadiy emas. Imom Maturidiy bilan Ash'ariylardagi farq ko'rilgandan keyin zohir bo'ldi deydi. Imom Ash'ariy mazhabi aqidasi. Biz aytamizki, ko'rilmasa-da zohir deymiz. Ko'riladigan narsalar paydo bo'lmasa-da Allohning sifatlari zohir. O'ziga ya'ni paydo bo'lmagan. Ash'ariylar ham paydo bo'lmagan deydi, boshqalar paydo bo'lgan deydi. Kama la yalzamu min qidamil ilmi wal qudrati. Alloh taoloning ilm sifati ham azalimidi? Azali. Qudrat sifati ham azalimidi? Azali. Ilm va qudratga taalluqli bo'lgan mavjudotlar azali abadiy emas. Ilm Allohning sifati o'laroq azali, abadiydir. Qudrat Allohning sifati o'laroq azali va abadiy. Imom Suyutiyning bir gaplarini keltirgan ekanlar, Imom Suyutiyni inson, ya'ni ilm ziyoda bo'lishligi, ilmning ziyoda bo'lishligi, masalan, ko'riladigan narsalar hali ma'dum, yaratilmagan, mavjud bo'ldi, paydo bo'ldi. Paydo bo'lgandan keyin o'sha ko'riladigan narsa soni ko'paydi. Allohning sifatlarining zohirida son ko'payapti, zohirda. Shu masalani gapirganda Ali al-Qori aytayaptilarki, bu bizga nisbatan to'g'ri deyaptilar. Bizni ko'zimizda ko'riladigan narsa ko'payapti. Hali tug'ilmagan go'dak dunyoga keldi, hali tug'ilmasdan uning qadari, taqdiri zohirda yo'q. Biz uchun yo'q. Alloh subhanahu va taoloning ilmi azalisida u bor. Mana shu joyda ham lafzi ixtiloflar bor. Bu imomlar o'rtasidagi lafzi ixtiloflarga o'rni kelgandagina bahsga kirishimiz mumkin. Lekin bu biz boshqa ahli bid'at tushunchadagi odamlarni fikriga ya'ni og'ib ketmasligimiz uchun ahli sunnaning sobit aqidasini o'zimizda o'zlashtirib olishimiz kerak. Mana bu joyda aytibdilar, fa innama yasihu bin nisbati ilayna. Bizga nisbatan bu ilmning ko'payishlik soni bizga nisbatan bizni hisobimizga ko'ra. Haysu yazidul ilmu bihima ladayna. Bu ilm va qudrat sifatlari haqida o'shnaqangi yangi bir mavjudot, yangi bir olam dunyoga kelsa, u bizga nisbatan, Allohga nisbatan emas. Wa amma bin nisbati ilayhi subhanahu va ta'ala, Alloh subhanahu va taologa nisbatan fa sifatuhu kulluha kamilat. Allohning sifatlarining barchasi komil. Bir yangi narsa paydo bo'lsa, yangi sifat Allohda paydo bo'lmaydi. Komil, ya'ni mukammal sifatlar Allohga nisbatan. Kama annahu kamilun fi zot. Allohning zoti ham komildir. Unda nuqson yo'q. Fala taqbul ziyada. Allohning sifatlari ziyodalikni qabul qilmaydi. Bugungi suhbatimiz shundan iborat, birodarlar. Qisqa bir bildirish bildirib ketayin. Alloh subhanahu va taolo bu darslarimizni davom ettirsin. Inshaalloh keyingi darsimizda iroda, Allohning irodasi, zotiy sifatlaridan bir narsani xohlashligi to'g'risidagi mavzuni o'tamiz. Bugungi mavzu as-sam'u val basar sifatlarida bo'ldi. Allohning eshitishi, ko'rishligi zotiy sifat ekanligi va u qanday, uning eshitishligi nima asosda degan savollarda qandaydir asosga taalluqli emasligi, bu eshitish va ko'rish Allohning zotida qoyim, abadiy, azaliy sifat ekanligini o'rgandik. Umumiy xulosa shu gap o'zi. Buni atrofida o'ynayotgan gaplarning barchasiga biz mana shu matn bilan javob bersak bo'ldi.
Allohga nisbatan o'zi isbot qilgan sifatlar uning zotida yoki fe'li sifatlarida o'ziga xos bo'lgan sifatlar. Qandaydir bizning tasavvurimiz bilan tasavvur qilinadigan sifatlar emas. Mana shu asosiy qoida, shuni bilib olishimiz kerak. Endi ko'p hozir shu kunlarda mavzu ko'payapti, ya'ni tortishuv bahs ko'payib ketyapti. Bir kishi yana savollarni beribdi. Inshaalloh savolga alohida darsga ham o'tiramiz. Ya'ni mazhab masalasida bizni sahifamizda ham reklama qilishyapti. Yana o'sha Turkiyadagi Sodiq Samarqandiy birodarimizni gaplarini, so'zlarini tarqatishyapti. Ko'pchilik tushuna olmaydigan mavzularni bir ilmiy istilohlar bilan, lug'atlar bilan odamlarga aytyapti Sodiq Samarqandiy birodarimiz. Uni eshitib tahlil qila olmaydigan, bila olmaydigan odamlar g'irt bemazhab bo'lib qolyapti. Mazhabni inkor qiladigan, mazhabni oddiy sanaydigan, mazhab to'g'risidagi muomala mavzularini mensimaydigan bo'lib qolyapti. Shuning uchun birodarlar, bu bildirishni alohida aytib qo'yay. Meni sahifamda iltimos, boshqalarga ham shu gap. Sodiq Samarqandiy birodarimizning gaplarini tarqatmanglar. Odob axloqqa tegishli gaplar o'rtamizda hammamiz qilaveramiz uni. Lekin ummat ichiga ixtilof tushishi mumkin bo'lgan, butun xalq mazhabga ergashamiz deb turgan jamoani ichiga 100 ta mazhab bor, 200 ta mazhab bor, 4 ta mazhab endi chiqdi, keyin chiqdi qilgan gaplarni tarqatmaydi. Unaqa gaplarni ilmiy asosi agar unga kirishadigan bo'lsak, yana ancha gap so'z bo'ladi. Xuddi bu gapni sunnat inkorchilari gapirib yuribdi. Xuddi shu uslubni. Sunnat inkorchilari Imom Buxoriyni hadis to'plamlarini 200 yildan keyin to'plagan. Qanaqa hadis deyshyapti? Mazhablar keyin chiqqan, qanaqa mazhab degan gap bilan bir xil birodarlar. Bunaqa gaplarni bizning sahifada tarqatmanglar. O'zingizlarda iqtidor bor. Dinni da'vo qilyapti ba'zilar, bekin bo'lgan ani shoshiy qalam qoshinglar. Da'voing kuchlimi? Qir o'zingni sahifangda. Xalq ahmoq emas, xalq ergashadi. Ilmli, salohiyatli odamlarning gapini tinglaydi. Qo'rqmasdan bittasi chiqib xalqni qo'y deyapti. Xalq ahmoq emas, ergashib ketaveradigan. Xalq dono bu. Inshaalloh shu mulohazalarni bildirib qo'ymoqchi edik. Xullas, bizning sahifamizda bunday ixtilofga sabab bo'ladigan, mazhabga bee'tibor, behurmatlik qilishi mumkin bo'lgan gaplarni tarqatmanglar. Savollar bo'lsa, yuzma-yuz ochiqmiz, kesin bahslashaylik, gaplashaylik. O'rtada madaniy suratda, ilmiy asosda haqni ajratib olaylik. Alloh subhanahu va taolo suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Inshaalloh kelasi suhbatgacha sizlar bilan xayrlashib qolamiz. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي